Hop, iyonlarda iyon ko'rinishiga ega bo'lgan moddalarda proton, elektron, neytronlarni topishda biroz farq qiladi. Test savollarida ko'proq bizani bolalarga kelganda yanishib qoladigan holatligi shu iyonlarda uchraydi. Masalan, amoniy iyoni. Amoniy iyoni bu aslida amiak molekulasi va bitta vodorod plus ionidan iborat. Plus degani bu bitta elektronini yo'qotgan degan ma'noni beradi. Shuning ichidan demak biz amoniy ionini umumiy proton, elektron, neytronini topishimiz kerak. Uning uchun demak amoniyni mana-bunaqa ko'rinishga yozib olsak o'zimizning ishimiz osonroq bo'lar ekan. Xo'p, proton, elektron, neytron. Amiakni protonlar soni nechta bo'ladi? Xo'p, azotni tartib raqami 7, vodorodniki 1. Lekin vodoroddan 3 ta bor. 1 ni 3 ko'paytirganimizda 3 bo'ladi. 3 ga 7 ni qo'shsak, jami 10 ta bo'ladi. 10 ta proton bo'ldi degani, demak elektronlar ham 10 ta bo'ldi degani. Neytronlari esa vodorod kelib qoldimi, demak uning tarkibida neytron yo'q deb olib ketursak ham bo'ladi. Chunki vodorodni boshida gaplashdik, tartib raqami 1, massasi ham 1. Massadan o'sha tartib raqami ayrilganda 0 qolardi. Azotga e'tibor beramiz. Azotni og'irligi 14, molar massasi, atom massasi tartib raqami 7. 14 dan 7 ni ayirganimizda 7 qolar ekan. Shunda jami yig'indi bo'pti 27 bo'ladi. Endi mana vodorod plus ioniga e'tibor beringlar. 28 yozib qo'ydim, xato yozdim. 27 bo'lishi kerak. 27. Xo'p, vodorod plus ioniga e'tibor beramiz. Vodorod plus ionida bitta elektronni yo'qotgan. O'zi vodorod tarkibida faqat proton bo'lardi, elektron bo'lardi. Hozir bu yerda faqat proton kelyapti, demak. Nechta kelyapti? Bitta kelyapti. Shuni qo'shib qo'yamiz. 27 ga 1 ni qo'shganimizda chiqadi 28 umumiysi. Bu tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisini ham bitta ko'rsak, yana ham bilamiz, mustahkamlanadi. Quyidagi ion nomi gidroksoniy deyiladi. Gidroksoniy kationi. Bu aslida iborat bo'ladi suv bilan bitta vodorod ionidan. Xo'p. Endi shuni hisoblasak, suvni biz o'tgan safargi videoda gaplashib o'tdik. Demak, hisoblasak, suvda tarkibida protonlari tartib raqami, demak, vodoroddan 2 ta, kislorodniki 8 qo'shsak 10 ta, demak, elektroni ham 10 ta, neytroni vodorodni yo'q deb hisoblasak, kislorodni ichida 8 ta bor. Yig'indi 28 bo'ldi. Undan tashqari yana bizda bitta vodorod plus holatda turibdi. Buni tarkibida faqat proton bor. Faqat protoni bor bitta dona. O'shani qo'shib qo'yamiz. 28 plus 1 barobar 29 bo'ladi. Bu yerda elektroni 0 taligini va neytroni 0 taligini inobatga oldik. Yig'indimiz 29 chiqar ekan. Demak, shunaqa holatlarda kelib qolsa, demak moddani H3O deganda bizi mana bu plus turibdi, bu nima ekan degan ba'bir endi ishlayotgan bolalarni sal chalg'itishi mumkin. Sizlar quyidagicha yoyib yozib olsangiz, ishingiz ancha oson bitadi. Suv va vodorod ekan yoki amoniy kelib qolsa amiak va vodorod ko'rinishida ekan deb yozib olsangiz, keyin bu yog'iga o'zimiz bilgan usulda chiqaveradi.